Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutiga rektor tayinlandi. Bu haqda Madaniyat vazirligi axborot xizmati xabar bermoqda. Qayd etilishicha, O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti rektori lavozimiga tayinlandi. Endilikda Madaniyat vaziri rektorlik faoliyatini ham birgalikda davom ettiradi. Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti O'zbekiston Davlat konservatoriyasining O'zbek maqom san'ati fakulteti hamda O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutining tegishli ta'lim yo'nalishlari va mutaxassisliklari negizida maqom ijrochiligi, xalq musiqa yo'nalishlari bo'yicha kadrlar tayyorlovchi Madaniyat vazirligi tizimidagi oliy ta'lim muassasasi shaklida tashkil etilmoqda. SB.uz internet portali ijodiy jamoasi o'z o'rnida O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Ozodbek Nazarbekovni Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti rektorligi lavozimiga tayinlanganligi bilan chin dildan muborakbod etadi. Albatta, kelajakdagi ijodlariga ulkan zafarlar yor bo'lishini tilab qoladi.